turmushning tashvishi atalmış xurjun. Yerkada ortmoq qilib qayga boramiz? Halol rizq ber, Allohim diye. Hayot yo'lidan ketib boramiz. Quyoshdan erta uyg'onib tonglar, oy bilan qaytamiz uyimiz tomon. Tashvish ko'p, nachora, erkakmiz axir. Hayot degani ba'zan emasdir oson. Tog' oshamiz ba'zan qorlidir yo'li. Ba'zida sahroda quriydi lablar. Musofir degan saqlagin egam. Har qadamda ming bir tavakkal. Osonmas qor kechmoq ayozli tunlar. Oynadek muzlagan yo'llar ayovsiz. O'ylaysiz bularga mazza-ku deya. Ishoning, osonmas, so'zim aldovsiz. Gohi haftalab, gohida oylab ko'rmayman bolamning chiroyli ko'zini. Olis-olisda musofir yurtda qumsayman farzandim yoqimli so'zin. Issiq o'rin o'tar ko'zimdan. Bolamni hidlab yotkim keladi. O'sha siz mazza-ku degan ishdan har on qaytkim keladi. Osonmas sizga ham, osonmas bizga. Aytingchi, kim so'zimga qarshi? O'sha eski gap, eski bir maqol. Bizlar yo'q joy hamisha yaxshi. Bizlar mushukmas, odammiz axir. To'qqizta emas, bitta jonim bor. Shu tiriklik deb, bola chaqa deb jonimni tikib qo'ygan joyim bor. Yo'llarim uzun, yo'llar baland, past. Kelajakdan yo'qdir bashorat. Mudraymiz ba'zan bexos, bexohish. Halokatdan yo'qdir kafolat. Bu mening hayotim, mening taqdirim. Trakchining oddiy bir kuni. Yo'llarim meni shunday adoqsiz. Haydovchining odatiy yo'li. Bir mazdumning, bir musofirning duosin derlar aniq mustajob. O'zingdan so'rayman, yaratgan egam. Musofiring asragin, Alloh. Qaytishni xohlab yo'lga ortlandim. Oilam omonat, yo Robbim senga. Sog'inish qismat borib kelguncha. Ularga meni, ularni menga.